miliy televizioinin qadrli ko'ruvchilari, <laughs> assalomu alaykum soat 7 xabarlarga xush kelibsiz bugun dushanba 1395 yil 20 jaddiy melod 2017 yil 9 yanvar soat 7. mudofaa vazirligi bor fasod o'rdu kuchlar talofoti ko'payishiga sabab bo'lishini aytgan bugun mamlakat jumhur raisi muhammad ashraf g'aniy amniyati kuchlarning shuhadolar eslatmasi yig'inida aytishicha urdu kuchlarning talafoti millat va hukumatga qabul emas janobi g'ani mudofaa vazirligiga bor fasodni amniyati kuchlarning talafoti ko'payishiga sabab bo'lgan deb aytdi ushbu idoradan fasodni o'rtadan olish uchun ko'proq ish qilish lozim mudofaa vazirligi 3 yildan buyon ish qilib kelayotgan yetti yuz ishchi o'tgan olti oy oqimida tadorakot komissioni tomonidan ishlari o'zgarganlar öz, degan ayni holda harbiy ishlar harbiy ishlar ishbilarmonlar tomonidan jovid ko'histonning aytishicha amiyati idoralar idoralarida bor fasod oldi olinmagan suratda amiyati kuchlar uchun xalqaro ko'maklar uzilishi mumkin urushlarda jonli qo'ldan bergan jonni qo'ldan berganlar birining yaqinlaridan biri burxoniddin shayrlar varasalari mas'uliyati davlat zimmasiga ekanligini ta'kid qiladi hamda Habibiy janoblari hozirga qadar yigirma besh turli viloyatlarda qurbon bo'lgan amniyati kuchlar varasalariga tarqatilganini aytib bino qurishlari uchun ularning har birida 200 ming afg'oni ham berilganini aytgan adliya vazirligi asosiy qonunni tasvib etish uchun 3 yillik kuni bugun kobulda bir yig'in bo'lib o'tdi bu yig'in yo'lga qo'yishi hadafi asosiy qonunning bajarilmagan omillari topish yetarli huquq va qonun qabul qilish farhang va madaniyat ustida so'z yuritdilar adliya vazirligi asosiy qonunning tasdiq bo'lishi 13 yillik kuni bugun kobulda bir yig'in bo'lib o'tdi aytilishicha jadl oyining ikkinchi haftasi asosiy qonun otiga ot qo'yilishi uchun butunlay nihodlar bugun ko'rgazma shaklda bir ma'ful etakchiligida tajil etdilar bu yig'inda adliya vazirligining bir qator mas'ullari qonun qabul qilishi farhang rivojlantirish asosiy qonun tajil etgan bu yig'inda qonun bir qator qiyinchiliklari topish va bir yil orasida qonun bajarilmagan omillardan sud yuritdilar adliya vazirligi xalq va turli niholardan esa istadiki bu asosiy qonunning yolg'iz yozuv shaklida boqi etmasinlar balki bajarilishi uchun intilsinlar ammo asosiy qonunning tadbiq qilish nazorati komissiyon mas'ullari asosiy qonun bajarilishini bir yaxshi hukumatda yetishidan iborat deb davlati niholardan esa umid bildirdiki qonun sindirishidan uzoqlasinlar bir qator guzoislarga ko'ra bundan ilgari nashr etilganki o'tgan yillar oqimida asosiy qonunlarga ko'pincha qiyinchiliklar yuz keltirgan bir qator bilim yurt ustozlari va tahlilchilari Muhammad muso shafiqning hayot bo'lgan zamonida qilib kelgan ishlaridan taqdirlab o'tdilar ushbu olimlarni aytishlaricha Muhammad Musa shafiq shoir jurnalist afg'on yozuvchisi va afg'onistonning so'nggi demokratiyada podshosi ali Hazrat muhammad Zohirshoning bosh vaziri sifatida ish bajargan muhammad Musa shafiq shoir jurnalist afg'on yozuvchi va afg'onistonning so'nggi demokratiyada demokradahasining podshosi ali hazrat muhammad zohidshoning bosh vaziri sifatida vazifa bajargan va jazo 5 beshinchisi quyosh yilning 1308 uch yuz kobul shahrida tug'ilgan jonobiy shafiq sonaviy ta'limni diniy o'lim madrasasiga bajargan va oliy tahsilotni islomiy huquq rushtasiga misr al azhar universitasida o'qigan va ishbilarmonlik saviyasiga madrakni qo'lga keltirgan edi so'ngida o'sha universitadan qazoiy o'lim rushtasidan favquson solgandi va kolambiyoning nyu york shahri universitasidan huquq bo'limining davlatlar aro bo'limidan oliy darajaga favqulat son solgan misr al azhar universitasini bitirgandan so'ng afg'onistonga qaytib kelgandi va universitetining huquq va siyosiy o'lim ro'shchasiga dars berishni boshladi ancha muddatdan so'ng adliya vazirligining umumiy qonunlar mudri sifatida vazifa bajardi va so'ngida ushbu vazirlikning o'rinbosari bo'ldi Janob shafiq ali hazrat muhammad zohirshoi kabinasida tashqi ishlar vaziri sifatida tayinlandi va ming uch yuz ellik birinchi yili qavus oyining yigirma birinchisida afg'oniston bosh vaziri tayin etildi ming uch yuz ellik yikkinchi yili saraton oyining yigirma oltinchisining to'ntarmasidan so'ng muhammad muso shafiq bosh vazirligidan vazifasi olinib uni qamoqxonaga olib ketdilar ikki yarim yil qamoqxonada qoldi va ming uch yuz ellik to'rtinchi yili qamoqxonadan ozod etilib va ikkinchi qatlam qamoqxonaga ketdi ming uch yuz ellik yettinchi yili savr oyining yettinchi to'ntarmasidan so'ng shafiq jinoblari kommunistlar davrasida ko'pincha shafaqasizliklar bilan savr oyining 11 um, birinchisida o'ldirildi ko'ruvga qodir bo'lmaganlar 6 oylik belgi sayyor o'rganish davrasini bitirib farog'atlarini qutladilar rohiyo muassasasining mas'uli aytishicha bu birinchi dafaki o'lka bo'ylab ko'ruvga qodir bo'lmaganlar uchun belgi sayyor bo'limida o'qimoq zaminasi yaratilgan ulkada ko'zlari mayub kishilar unutilgan bir qatlam ammo ularning bir qanchasi belgi sayyor o'rganish davrasidan farog'atlarni qutlaydilar u'lka ko'zlari mayub kishilar kuchlantirish xizmatlar muassasasining mas'uli aytishicha bu belgi sayyor o'rgatish davrasi olti oyga qadar edi va belgi sayyor ham ko'zga qodir bo'lmagan o'qituvchi tomonidan joziyo silius kuni orqali o'quvchilarga o'rgatilgan bu farog'at marosimida forig' bo'lganlar hukumatdan bu qatlamga ko'proq tavajjub bo'lishni istaganlar va ularga ko'ra yuksak tahsillari va ayrim mahoratlari ham bo'lgan yonida davlatiy idoralarida ishlashdan mahrumlar va bular uchun ishlash fursatlari ko'p oz omma sog'liq vazirligining tarqatgan raqamlariga ko'ra o'lkada to'rt yuz ming kishi ko'zga qodir emaslar har yili o'lka bo'ylab 35 besh ming kishi bu raqamga ko'paytiriladi qunduz viloyatida tolibon qo'mondoni o'z o'n sakkiz a'zosi bilan pulis kuchiga qo'shildi qunduz viloyatining polis mas'ullari qurolli tolibonning bir qo'mandoni o'n sakkiz a'zosi bilan tinchlik prusasida qo'shilishdan xabar bergan qunduz viloyatining pulus ko'slar qo'mondoni janral abdulhamid hamidining aytishicha bu muxoliflar qo'mondoni abdulbashir nomliki mushr otiga mashhur ekan hamidi jinomlari mishr oz sakkiz a'zosi salovat taiolari bilan tinchlik purussasida qo'shilgan bu viloyatdagi qurolli muholiflarning 99 tasi pulus ko'ag chekkan taloshlarida urush va xunadan voz kechgan qunduz viloyatining boshlig'ining aytishicha bu qator shaxslar qunduz viloyatining umumiy qatnov yo'llari uyarları... va vabu viloyatining xonobod tumanida tolibon safida qo'shilib davlat kuchlari bilan qarshi turganlar va necha qatlab xavfsizlik kuchlarining po'stalarida ushbu yo'ldan hujum uyushtirganlar haqiqatdan dard qilishlaridan so'ng o'z qo'lidagi besh mil kaon salo bir poya roketandoz ikki qabza tfancha va bir poya muhobirot bilan pulis kolarg yonida yordam berish uchun to'xtaganlar bular q o'z ulkalaridan difo qilish uchun terrizm va bo'syonchlarga qarshi uchun xavfsizlik kuchlari bilan qo'shma bir amaliyot uyushtirsalar ayni holda bag'lon viloyatida 17 yetti qishloq qurolli muxoliflardan tozalangan bag'lon viloyatining oliy rasmlarining aytishcha, kamida markazi bag'lon tumanidagi 17 yetti qishloq qurolli muxoliflardan tozalangan va boshqa 12 muxolifi o'lib va yarador bo'lgan <türkia> Ordoğan, turkiya jumhur raisi rajab tayib erdog'on iroqning bashiqa shahridagi turk askarlari bilan telefon orqali suhbatlashdi turkiya jmhur raisining jumhur raisi rajab tayib erdog'on siz u joyda zulmga qarshi bo'lib turgan qahramon yigitlarsiz dedi janobi ordo'g'on bashiqadagi barcha askarlarni qutlab bashiqa kampida sizlarga muvaffaqiyatlik orzu qilaman deb aytdi va alloh taolo yor va yordamchilaringiz bo'lsin sizlar u joyda haqiqatga bir doston va tarix yozmoqchisiz deb aytdi turk askarlari suriya va iroq o'lkalarida urushib kelmoqda biroq turkiya jamur raisi rajab tayib erdog'on iroqning beshiqa shahridagi turk askarlari bilan telefon orqali suhbatlashdi jinobi urdog'on beshiqadagi barcha askarlarni qutlab beshiqa kampida sizlarga muvaffaqiyat orzu qilaman va alloh taolo yoru yordamchilari bo'lsin sizlar u joyda haqiqatda bir doston va tarix yozmoqdasizlar deb aytdi turkiya jamhur raisi rajab tayib erdog'an siz u joyda zulmga qarshi bo'lib turgan qahramon yigitlarsiz va turuhi tashkiloti doishga eng jiddi shaklda javob berib zarba vorad qildingiz suriyada berilgan mojodalada qariyb 1300 doish turuvchisini o'ldirganlik turk askarlarining kuchini ko'rsatmoqqa deb so'z yuritdi turkiya jamhur raisi kampidagi askarlarimizga turkiyadan o'zim va millatim tomonidan minnatdorchilik bildiraman siz qaramon yigitlarsiz u joyda tarbiyalovchi faoliyatlarni olib boradigan askarlarimizni qutlab qolaman bugungacha katta yutuqlar qo'lga keltirgansizlar hurmatli bosh vazirimizning markaziy idora bilan olib borgan uchrashuvlari juda foydali bo'lib o'tgan sizlarni takror qutlayman birlik va barobarlik ichida turkiya uchun foyda qilamiz deb aytgan turkiya bosh vaziri bin ali eldirim ham telefon orqali beshqa shahridagi askarlar bilan suhbat amalga oshirib muvaffaqiyat orzu qildi russiya o'lkasi bilan yomon munosabat ahmaqlikdan iborat amerika jumhur raisi donald trump amerika qo'shma iyoralarida davlat rahbari etib saylangan donald trump amerikaning russiya bilan yaxshi munosabatlarga ega bo'lishga muxolif kishilarning ahmaq ekanligini bildirdi donald tramp ushbu matlabni amerika istiqboroti trumpning manfaatiga o'ygun bir shaklda Hillary Clintonning saylov kampaniyasiga zarar berish uchun russiya hukumatining demokratik hiz va uning ayrim a'zolarini haq qilganini bildirishi ortidan izhor etgan amerika jamu raisi rossiya o'lkasi bilan do'stlik qurmoqda biroq ushbu ikki tomonlama do'stlik musulmon o'lkalarida bo'layotgan urushlar uchun qancha unumli amerika qo'shma htatlarida davlat rahbari etib saylangan donald trump amerikaning rusiya bilan yaxshi munosabatlarga ega bo'lishga muxolif kishilarning ahmoq ekanligini bildirdi donald trump ushbu matlabni amerika istihboroti trampning manfaatiga uyg'un bir shaklda Hillary Clintonning saylov kampaniyaga zarar berish uchun rossiya hukumatini demokratik sb va uning ayrim a'zolarini ak qilinganligini bildirishi ortidan esor etdi jinobi donald trump russiya bilan yaxshi bir munosabatga ega bo'lish yomon emas balki yaxshi bir siyosat faqatgina ahmoq kishilar buning yomon bo'ladi deganligini o'ylaydi men davlat rahbari bo'limda russiya oldingi paytlardan ko'ra ko'proq amerikaga hurmat ko'rsatadi shunday qilib ikki o'lkaning dunyodagi bo'lib qiyinchiliklarning hal etish uchun bir bir yaqdan bosh chiqarish mumkin deya qayd etdi amerika issig'boroti saylovlar pursasining a qilinishi buyrug'ini rosiya davlat rahbari vladimir putinning izin berganligini bildirdi biroq donald trump russiyaning saylovlar porosasiga aralashish mavzusini rad qilmoqda milliy teleuion aziz va qadrli ko'ruvchilari soat 7 xabarlari shulardan iborat edi yana uchrashguncha sizlarga Tengri rutola topshiraman yaxshi kechalar